Captiva 3 litrli motor, polniy razvedka, 4 ta balon tortadi. Rasxodi ko'p, beshinni, o'shani rasxodini kamaytirib beramiz, xudo xolasa. Yo'q, xo'rmanglar, mana bu Captivada mana bu narsa nega yonib qolganini bilasizlarmi? Captiva 3 litrli motor, polniy razvedka, 4 ta balon tortadi. Rasxodi ko'p, beshinni, o'shani rasxodini kamaytirib beramiz, xudo xolasa. Mana bizga bardacho'larni kulchatib qo'yganmiz. Bir nolni bosib qo'ysanglar, tabloda yonadi. Bunda ikkita oldi balon tortadi. Mana kulchatirni bir tarafiga o'tkazsanglar, значок o'chadi. Значок o'chgan paytda Captiva 4 ta balon tortadi. 4 ta balon tortganda 20 litr, 18 litr rasxod qiladi. Keyin bu narsani ustolovga qilib berganimizdan keyin xudo xolasa 2 litr, 2,5 litrgacha, даже 3 litrgacha rasxodinglar ekonom bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Captiva bo'lsa rasxodini kamaytirib, cho'tki qilib, orqa razvedkalarni uzib beramiz. E'tibor uchun rahmat.